Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz kimyo yo'nalishi 1-kurs talabalari uchun mo'ljallangan indikatorlar mavzusi. Demak, ma'ruzachi dotsent Nuraliyeva Go'zal Abduhamidovna. Biz bugungi ushbu mavzuimizda demak, indikatorlar mavzusini ko'rib o'tamiz. Indikatorlar kimyo sohasida, kimyo fanida eng ko'p qo'llaniladigan moddalar bo'lib, demak, bu indikatorlar muhit tarkibini kimyoviy reaksiyaning borishini kuzatish imkonini beradi. Eng keng tarqalgan indikatorlar bu kislota asosli indikatorlar bo'lib, ular eritmaning kislotaligiga qarab o'z rangini o'zgartiradi. Bu kislotali yoki ishqoriy muhitdagi indikatorlar molekullari turli tuzilishga ega bo'lganligi sababli sodir bo'ladi. Indikatorlar rangining o'zgarishiga sabab esa kislotali yoki ishqoriy muhitda indikator molekullarining tuzilishidagi o'zgarishlarga bog'liq. Bu esa eritmaning yutilish spektrining o'zgarishiga olib keladi. Indikatorlar aslida tabiatda mavjud va ular tabiatda mavjud bo'lgan moddalardan olingan, ya'ni o'simliklardan olingan. Ular tabiiy indikatorlar hisoblanadi. Masalan, misol keltirishimiz mumkin. Gartenziya guli kislotali tuproqda ko'k rangda o'ssa, gullasa, aynan shu gul ishqoriy muhitda esa pushti rangda o'sadi. Demak, bu tuproqning ishqoriyligi yoki kislotaligiga qarab gullar turli xil rangda gullashi mumkin. Endi kimyoviy yo'llar bilan ham o'simliklarning rangini o'zgartirish mumkin. Ya'ni masalan, qizil atir gulni amiak eritmasi solingan idishga solib, qora turgulga aylantirish mumkin. Yoki agar qizil atir gulni oltingugurt to'rt oksidiga solib qo'yilsa, atirgul oq rangga o'zgaradi. Agar ko'k iris gulini amiakli idishga solib qo'yilsa, gul rangi yashil rangga o'zgartiradi. Demak, bu ham o'simliklar tarkibida tabiiy indikatorlar bor ekanligidan dalolat beradi. Indikator nima o'zi? Dastlab indikatorlar eng qadimgi kislota asosli indikatorlar bular lakmusdir. Lakmus qadimgi Misr va qadimgi Rimda ma'lum bo'lgan. Lakmus ayrim turdagi lishayniklardan olinadigan rang beruvchi moddalardir. Aslida tabiiy lakmus murakkab aralashma. Uning asosiy moddalari azalitmin va eritrolitmin kabi moddalardan iborat. Lakmus qadim zamonlarda binafsha rang bo'yoq sifatida ishlatilgan. Ammo vaqt o'tishi bilan uni tayyorlash retsepti yo'qolib ketgan. 1640-yilda botaniklar gletratni quyuq binafsha gullari bo'lgan xushbo'y o'simlikni tasvirlab berishdi. Undan rang beruvchi modda aniqlangan. Keyinchalik esa 1667-yilda taniqli kimyogar, fizik olim Robert Boyle filtr qog'ozlarini tropik lishaynik, lakmus, shuningdek binafsha va jihori gullari qaynatmalari bilan namlashni taklif qildi va shu bilan indikator lakmus qog'ozlari foydalanishga asos bo'ldi. Aslida Robert Boyle qanday bu ishni amalga oshirgan edi? Robert, bilasizki, juda ko'p tajribalar o'tkazgan va o'zining shaxsiy laboratoriyasiga ega edi. Bir kuni u navbatdagi tadqiqot olib borayotgan paytida bog'bon laboratoriya xonasiga kirib keladi. U bir dasta binafsha gullarini olib keladi. Robert Boyle gullarni juda yaxshi ko'rgan va o'sha gullarni shu zahoti stakanga solib qo'ygan. Ma'lum bir paytdan kelib qarasaki, gullarni rangi o'zgarib qolganligini ko'radi. Va ana shu gullarning rangi o'zgarib qolishi, demak, uni o'zini e'tiboriga jalb qiladi. Ya'ni o'sha binafsha rangli gullar qizil rangga aylanib qoladi. Boyle ana shu tajribadan so'ng bir qancha gullarni olib kelib, demak, tajriba o'tkazib ko'rdi. Stakandagi solingan gullar o'sha sohati qizarib o'zgarib ketgan. Demak, olim binafsha ranglilarning rangi stakanga qanday rang borligiga va eritmada qanday moddalar borligiga bog'liqligini tushundi. Va ana shundan so'ng Robert Boyle lishaynik olishni o'z lishayniklar asosida indikatorlar olishni o'z laborantlariga
aytib o'tadi. Va ana shu Robert Boyle'ning ishlaridan keyin indikatorlar keng sohada o'rganildi va ular indikator sifatida ajratib olina boshlandi. Kislota asosli indikatorlar keng qo'llaniladi. Chunki bu indikatorlarning o'tish oralig'i tez namoyon bo'ladi. Ular suyultirilgan eritmalari eritmaning kislotaligiga qarab rangini sezilarli darajada o'zgartirish qobiliyatiga ega. Rang o'zgarishining sababi kislotali va ishqoriy muhitda indikator molekullarining tuzilishidagi o'zgarishlar bo'lib, bu eritmaning yutilish spektrining o'zgarishiga olib keladi. Gazsimon muhitning tarkibini aniqlash uchun indikator qog'ozlari va indikator naychalaridan foydalaniladi. Indikatorlar deb rangi vodorod ionlarining konsentratsiyasiga qarab o'zgaradigan moddalarga aytiladi. Indikator so'zi lotincha so'z bo'lib, u ko'rsatkich degan ma'noni anglatadi. Ya'ni atrof muhit tarkibini yoki kimyoviy reaksiyaning borishini kuzatish imkoni beruvchi moddalardir. Demak, ular indikatorlar deb hisoblanadi. Hozirgi paytda indikatorlar to'g'risida bir qancha nazariyalar bor. Demak, bular indikator nazariyalari deb ataladi. Ya'ni indikator rangining o'zgarishini izohlab beruvchi nazariyalardir. Bu nazariyalar 19-asrdan boshlab o'rganila boshladi. 1894-yilda Ostwald tomonidan birinchi marta elektrolitik dissotsiyalash nazariyasiga asoslangan indikatorlarning ion nazariyasi tushuntirib berildi. Bu nazariyaga binoan kislota asosli tetralash indikatorlari organik kislotalar yoki asoslar deb qaraladi. Ularning dissotsiyalanmagan molekulalari va ionlarning rangi turlicha bo'ladi. Masalan, lakmusning dissotsiyalanmagan molekulalari qizil rangda bo'lsa, anionlari esa ko'k rangda bo'ladi. Demak, biz ana shu nazariya asosida indikatorlarning ion nazariyasi deb aytishimiz mumkin. Bundan tashqari, indikatorlarni keyinchalik lakmus molekulalari proton donor vazifasini bajarishi aniqlandi. Agar eritmaga 1-2 tomchi natriy gidroksid eritmasi qo'shilsa, gidroksid ionlari vodorod ionlari bilan birikib suv molekullarini hosil qiladi. Shu sababli muvozanat o'ng tomonga siljiydi. Ana shu asosida demak indikatorlar o'rganila boshlandi. Ikkinchi nazariya bu indikatorlar uchun xromofor ion xromofor nazariya. Ya'ni birinchi nazariyani to'ldirib ion xromofor nazariya taklif qilindi. Bu nazariyaga ko'ra organik birikmalarning rangi ular molekullarda rang tashuvchi xromofor guruh deb ataluvchi alohida guruhlar bo'lishi bog'liq. Masalan, xromofor sifatida ma'lum bir karbonil guruhi, nitrazil guruhi va shu bilan birga xianid guruhlari bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda qo'shbog'ning hisobiga tautomer holat yuzaga keladi. Natijada bu xromofor guruhlar o'z rangini o'zgartiradi. Shu sababli ham bular xromofor ion xromofor nazariya deb ataldi. Eritma muhitining o'zgarish jarayonida xromofor guruhining qayta guruhlanishi, uning ichki tuzilishining o'zgarishi kuzatiladi va indikator rangini o'zgartiradi. Bir tusli indikatorlarning rangi yo'qolishi yoki paydo bo'lishi xromofor guruhining hosil bo'lishi yoki yo'qolishi bilan tushuntiriladi. Ikki tusli indikatorlarning rangining o'zgarishi sabab bir xromofor guruhining boshqasiga qayta guruhlanishi hisoblanadi. Atomlarning qayta guruhlanishi qaytar hodisadir. Ya'ni bu tautomer holati deb ataladi. Ana shu tufayli eritmaning rangi o'zgaradi. Qizil rangdan ko'kka yoki rangsiz holatga o'tkazish mumkin. Hozirgi paytda bir qancha indikatorlardan keng foydalanadi. Eng ko'p indikator bu universal indikator hisoblanadi, ya'ni qog'ozga shindirilgan indikatorlar. Bular eritmaning kislotaligini, ishqoriyligini yoki neytralligini dastlabki ma'lumot beradigan indikatorlar hisoblanadi. Norganik kimyo laboratoriyasida eng ko'p qo'llaniladigan indikatorlar bular metil zarqaldog'i, lakmus va fenoftalin kabi indikatorlardan keng foydalaniladi. Mana lakmus, metal oranj va fenoftalin indikatorlari. Bu indikatorlar qanday ishlaydi?
Masalan, biz hozir dimetil amino benzo sulfat kislotasini natriyli tuzini ko'rib chiqamiz. Demak, aynan mana shu dimetil amino benzo sulfat sulfat kislotasining natriyli tuzi organik kimyoda ma'lum bo'lgan gidroxalqali birikmalardan biri, noorganik kimyoda va analitik kimyoda indikator sifatida keng qo'llaniladi. Ya'ni bu modda molekulyar holatda kislotali holatda qizil rangda bo'lsa, ishqoriy holatda esa sariq rangga o'tadi. Nima uchun? Sababi ana shu yerda azot-azot o'rtasidagi qo'shbog'ning hosil bo'lishi hisobiga tautomeriya holati yuzaga keladi. Ya'ni natijada eritmaning rangi o'zgaradi. Suvdagi eritmalarda metil zarg'aldog'idagi pusht rang pH 3dan 3 bo'lganida qizil. pH 4 dan kichik bo'lganda esa sariq rangga o'tadi. Indikator azo gruppasidagi azot kislotaning vodorodi birikishi tufayli qizil rangli ion hosil bo'ladi. Indikator eritmasi asta-sekin ishqor qo'shilsa, uning rangi pushti rangdan sariq rangga o'tadi. Suvli eritmada bu kislotaning anioni vodorod kationini biriktirib, kislotaga aylanadi va sxema bo'yicha tautomeriyaga uchraydi. Birinchi tautomeriya shakli xromofor guruh, ya'ni azo guruhga bu indikatorni sariq rangini beradi. Ikkinchi tautomer holat esa boshqa xromofor guruhga, ya'ni bu yerda vodorod protonning OHdagi protonning kelib qo'shilishi hisobiga, demak, qizil rangga kiradi. Demak, bu indikatorning ishlash sohasi. Ikkinchisi fenaftalinning ishlash sohasini ko'radigan bo'lsak, fenaftalinda birinchi holat rangsiz holat, molekulyar holat rangsiz, tautomer shakli xromofor guruhga ega emas. Shuning uchun ikkinchi tautomer shaklda xinoid xromofor mavjud va shuning uchun ham uning qizil rangi ega. Ya'ni mana shu yerdagi funksional guruhning o'zgarishi hisobiga, demak, eritmaning rangi o'zgaradi. Fenaftalin kislotali holatda rangsiz, ishqoriy muhitda esa qizil rangga ega. Xromofor nazariyasiga ko'ra, muvozanat fenaftalinning suvdagi eritmasiga o'rnatiladi deb taxmin qilinadi. Aslini olganda, eritmada bu fenaftalinning rangining o'zgarishi bosqichma-bosqich boradi. Ya'ni molekulyar holatda fenaftalin rangsiz va bu kislotali muhitda rangsiz holatni beradi. Agar ishqor eritmasi qo'shila boshlansa, tautomeriya holati o'zgarilib, suv molekulasidagi OH karboksil guruhini hosil qiladi. Natijada eritmaning pH qiymati 8-10 oralig'ida boradi. Agar biz ishqoriy muhitni yana mo'l miqdorda bera boshlasak, ana shu yerdagi yana ishqoriy muhit tarkibidagi gidroksid ionlari halqaga kelib birikadi. Natijada eritmaning ishqoriyligi pH qiymati 11 dan 14 oralig'ida namoyon bo'ladi. Shu sababli ham fenaftalin turli xil ranglarni hosil qiladi. Shuni ta'kidlash kerakki, kislota asosli tetralash indikatorlari bir-biriga o'tib turuvchi shakllarda mavjud bo'ladi. Indikatorning bir shakldan boshqasiga o'tishi vodorod va OH ionlarining ta'sirida vujudga keladi. Hozirgi zamon tasavvurlariga ko'ra, to'g'riroq nazariya bo'lib, indikatorning ion xromofor nazariyasi hisoblanadi. Ya'ni birgalikda mujassamlashgan nazariya hisoblanadi. Bu nazariyaga muvofiq, indikator rangining o'zgarishi, indikator molekulasi vodorod ionlarining birikishi yoki vodorod ionlarining ajralishi hisobiga yuz beradi. Bu o'z navbatida indikator molekulalarining tuzilishida o'zgarish bo'lishiga olib keladi. Ikkita ko'rib o'tilgan nazariyalar bitta IMFOR ionoxromofor nazariyasini birlashtiradi. Bunday indikatorlar ayniqsa analitik kimyoning miqdoriy analizida, titrometriyada modda miqdorini aniqlashda juda keng qo'llaniladi. Sababi bu yerda titrlashda indikatorlardan foydalaniladi va titrlash egri chizig'i orqali modda miqdori aniqlanadi. Siz buni ikkinchi kursda, demak, analitik kimyoda o'rganishingiz mumkin.